oldingi darsimizda sizlar bilan ortanormal bazisni o'rgandik ortanormal bazis endi savol tug'iladi artonormal bazis bizga nima uchun kerak artonormal bazisning yaxshi tomoni shundaki bu bazisda yaxshi koordinatalar sistemasi hosil bo'ladi ya'ni bir muncha oson bo'lgan yaxshi ko'rinishdagi koordinatalar sistemasi yaxshi koordinatorlar sistemasi hosil bo'ladi misol uchun oddiy rn fazoda standart baysni olib ko'raylik keling rn fazoda standart basni olib ko'ramiz bizda ye bir ye ikki va hokazo yn vektorlardan iborat edi va uning ko'rinishi eslagan bo'lsangiz mana bunday e ko'rinishda ya'ni shunday vektorlar to'plamidan iborat ediki birinchi vektorimiz bizda birinchi koordinatasi bir nol nol va hokazo nollardan iborat edi bu e bir vektorimiz ikkinchi vektorimiz esa qanday ko'rinishda birinchisi nol ikkinchisi bir qolgan barchasi nol ya'ni ikkinchi komponentasi bir qolganlari barchasi nol oxirgi vektorimiz vektorimizni yozadigan bo'lsak u holda bizda nol nol va hokazo bir komponentalari oxirgi komponentasi bir qolgan barchasi nollardan iborat demak mana shu vektorlar oilasi bizda rm rna uchun standart bazis edi endi bizda yaxshi tomoni shundaki standart bazisimiz har doim artonormal bo'ladi ya'ni mana bu vektorlar oilasi o'rtonormal haqiqatdan ham bu to'plamdagi barcha vektorlarning uzunligi birga teng misol uchun mana bu vektorni oladigan bo'lsak o'z o'ziga skalyar ko'paytirsak birni birga ko'paytirsam bir qolgan barchasi nolni nolga ko'paytiradigan bo'lsam nol bo'lib ketadi va o'z o'ziga skalyar ko'paytmasi birga teng bu degani uning uzunligi ham birga teng va qolgan ixtiyoriy ikkita vektorni oladigan bo'lsangiz skalyar ko'paytmasi nolga teng ya'ni mana bu ikkalasini ko'paytirib ko'rsam birni nolga ko'paytirsam nol bo'ladi nolni birga nol nolni nolga nol va hokazo shunday xuddi shunday ko'paytmasi bir biriga nol bo'ladi demak ixtiyoriy ikkita vektorimiz ortogonal va ixtiyoriy vektorimizning uzunligi birga teng demak haqiqatdan ham artonormal bazis demak bundan kelib chiqadiki bu bazisda ham bizda yaxshi kordinatalar sistemasi hosil bo'ladi yaxshi yaxshi kordinatalar sistemasi endi keling biror bir artonormal bas olib ko'ramiz boshqa mana bu standart basdan boshqa bo'lgan misol uchun b, bayis boşka, çun, b to'plam sifatida men artonormal bazs olaman va u mana bu vektorlardan tashkil topgan bo'lsin v 1 vektor v 2 vektor va hokozo VN vektorlardan tashkil topgan bo'lsin bu baimiz biror bir qism fazo uchun misol uchun v katta v qism faza uchun bazis bo'lsin deb faraz qilamiz umuman uh, oddiy bazis emas balki artonormal bazis o'rtonormal bazis demak bizda bu vektorlar oilasi uchun har bir vektorimizning uzunligi birga teng va ixtiyoriy ikkita vektorimiz bir biriga ortogonal v qism fazo uchun bu oilamiz bazis bo'lganligidan v qism fazodagi ixtiyoriy vektorni bu vektorlarning chiziqli kombinatsiyasi yordamida ifodalash mumkin demak men ixtiyoriy x vektor oladigan bo'lsam mana shu fazoga tegishli bo'lgan x vektorni mana bu vektorlarning chiziqli kombinatsiyasi yordamida ifodalash mumkin demak qandaydir s bir ko'paytirlgan v bir vektor s ikki ko'paytirlgan v ikki vektor va hokazo keling o'rtada s i ko'paytilgan v i vikter. kr deb yozib olaman va hokazo s n ko'paytirilgan v n vektor mana bunday ko'rinishda tasvirlash mumkin bu yerda s bir s ikki va hokazo s larimiz biz bilamizki x vektorning mana shu bazisdagi koordinatalari bo'ladi endi men mana shu yerda ikkala tomonni ham v i vektorga skalyar ko'paytirib yuboraman nima hosil bo'lar ekan demak x vektorni v i vektorga skalyar ko'paytiraman chap tomonda mana shu ifoda turadi skalyar ko'paytirma o'ng tomonda esa skalyar ko'paytirib yuboradigan bo'lsak demak har biriga skalyar ko'paytirishim kerak sc bir ko'paytirlgan v bir vektorni skalyar ko'paytiraman v i vektorga qo'shilgan s ikk ko'paytirgan v ikki vektorni skalyar ko'paytirishim kerak aynan v i vektorga va hokazo mana bunga ham skalyar ko'paytiramiz demak s i ko'paytirlgan v i vektor ko'paytirilgan v i vektorning o'z o'ziga skalyar ko'paytmasi qo'shilgan nima hosil bo'ladi oxirida s n ko'paytirilgan v n vektorning v i vektorga skalyar ko'paytmasi demak bizda nima hosil bo'lyapti ajoyib ifoda hozir tushirib olaman demak mana bu o'z holicha turib tursin demak pastga shuni yozadigan bo'lsam x vektor ko'paytirilgan v i vektorning skalyar ko'paytmasi mana bu ifoda nimaga teng bizda ortonormal bays bo'lganligi uchun ham mana bu skalyar ko'paytma bizda nolga teng bo'ladi ya'ni ularning indekslari har xil biri bir ikkinchisi esa i bo'lganligi uchun ham bizda indekslar turli demak ular bir biriga ortogonal bo'ladi bu ifoda nolga teng bo'lib ketadi aynan demak mana bu yerdan o'chirib yuboraman keyingisi ham xuddi shunday ya'ni bu ikki bo'lib turibdi mana bu esa i indeks bo'lganligi uchun ham skalyar ko'paytma nol xuddi shunday davom etadi va faqatgina mana bu ifodamiz bizga birga teng bo'ladi chunki artonormal bas bo'lganda o'z o'ziga skalyar ko'paytmasi birga teng bo'lar edi qolganlari ham xuddi shunday nol bo'lib ketadi oxirgi ifodamiz ham bizda nol bo'ladi ya'ni buni ham o'chirib boraman demak bizda o'ng taraf nimaga teng bo'ldi barcha hadlarimiz nol faqatgina mana bu haddan tashqari demak s 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak aynan s ning o'zi teng bo'ladi s i koeffitsientimizning o'ziga teng demak s i barobar aynan x vektorining v i vektoriga skalar ko'paytmasi demak ko'rib turganingizdek mana bu s i koeffitsientimiz osongina yo'lda topilar ekan x vektorining o'zini vi vektorga skalyar ko'paytirib qo'yish yetarli ekan demak x vektorning koordinatalarini mana bunday ko'rinishda yozishimiz mumkin ya'ni x vektorni aynan b bazisidagi mana bu v bir v ikki va hokazo b n bazisdagi ko'rinishi mana bunday ko'rinishda bo'ladi ya'ni uning koordinatalari aynan s bir s ikki va hokazo s nlar s bir sk mana bu yerda keling s ini yozib qo'yaman demak s n mana bu aynan uning b basda komponentlari ya'ni b basda ko'rinishi aynan mana shunday ko'rinishda bo'lib qoladi biz oldingi darslarimizda o'rgandikki mana bu b basa ko'rinishini mana bunday usulda topar edik ixtiyoriy bays berilgan bo'lsa x vektorning b e basda ko'rinishini topish uchun o'tish matritsasiga ko'paytirar edik va bu nimaga teng bo'lar edi aynan x vektorning o'ziga mana shu tenglamadan mana buni topib olar edik aynan mana shu vektorni buni topish uchun esa o'tish matritsasining teskarisiga ko'paytirib yuboraman demak nima hosil bo'ladi mana buni ham s minus birga buni ham s minus birga ko'paytirib bi yuborsam x vektorning b bs barobar s minus bir ya'ni aynan mana shu o'tish matritsasining teskarisi ko'paytirilgan x vektor mana shunday ko'rinishda bo'lib qoladi demak biz nima ish qilishimiz kerak dastlab o'tish matritsasini topishimiz kerak mana bu b bir v, -V ikki va hokazo v n bazidagi o'tish matritsasini topamiz va uning teskarisini topamiz va uni k vektorga ko'paytiradigan bo'lsak u holda mana bu komen koordinatalar kelib chiqadi x vektorning aynan b baidagi ko'rinishi lekin bu ko'rib turganingizdek bir muncha qiyin ish chunki s matritsaning o'zini topish qiyin uni teskarisini topish juda yam anchagina qiyin ish ko'p vaqt talab qiladi shuning uchun ham bizda artonormal bayslar keltirib chiqargan ya'ni artonormal baysda biz mana bu komponentlar koordinatalarni mana bu ishlarni bajarmasdan turib topishimiz mumkin ko'rib turganingizdek bizda mana bu yerda s i koeffitsientimiz mana bu si koeffitsient ixtiyoriy indeks uchun ya'ni biz i ga hech qanday shart qo'ymadik i teng bir ikki va hokazo nlar uchun shu ishni bajarib chiqadigan bo'lsak bizda s imiz aynan x ko'paytirilgan v i ya'ni skalar ko'paytmasiga teng bo'lib qoldi demak bundan osongina yozishi mumkinki mana bu s bir koeffitsiyentimiz teng nimaga bo'ladi x vektorning mana bu v ga ko'paytmasi v bir vektorga skalar ko'paytmasi ikkinchisi esa x vektorning v ikki vektorga skallar ko'paytmasi va hokazo oxirida x vektorning v n vektorga skalar ko'paytmasi mana shunday ko'rinishda topar ekanmiz endi keling birorta osonroq misol yordamida ko'ramiz ya'ni mana bu haqiqatdan ham bu ishga nisbatan osonroq ekanligini aniq misollar yordamida ko'ramiz keling ikkita vektor olaylik v bir vektor sifatida koordinatalari uch taqsim besh va ikkinchisi to'rt taqsim besh bo'lgan vektorni olaman ikkinchi vektor sifatida v ikki vektor sifatida koordinatalari minus to'rt taqsim besh va 3 taqsim besh bo'lgan vektorlarni olaman bu vektorlardan tashkil topgan oilani men b oila deb nazarda tutaman ya'ni b oila sifatida v 1 vektor va v 2 vektorlardan tashkil topgan oilani belgilayman endi men aytib o'tamanki bu oila ya'ni bu ikkala vektordan tashkil topgan b oila ortonormal bo'ladi nima uchun ortonormal ekanligini biz nimadan tekshirib ko'ramiz har bir vektorning uzunligi birga teng bo'lishi kerak va bir biriga ortogonal bo'lishi kerak keling dastlab v bir vektorning uzunligini hisoblab ko'ramiz v bir vektorning uzunligining kvadrati bizga o'z o'ziga skalyar ko'paytmasiga teng o'z o'ziga skalyar ko'paytmasi esa to'qqiz taqsim yigirma besh qo'shilgan ikkinchi koordinata ning kvadrati 16 olti taqsim yigirma beshga teng bo'ladi buni qo'shadigan bo'lsak to'qqizga o'n oltini qo'shsam 25, 25 yigirma beshni yigirma beshga bo'lsam birga teng bo'lib ketadi demak ko'rib turganingizda v 1 vektorining uzunligining kvadrati 1 ga teng bu esa uzunligining o'zi ham 1 ga teng ekanligini anglatadi demak v 1 vektorining uzunligi 1 ga teng ekan endi keling v 2 vektorini hisoblab ko'ramiz demak v 2 vektorining uzunligining kvadrati ya'ni o'z o'ziga skalyar ko'paytmasi demak 16 olti taqsim yigirma hosil bo'ladi

qo'shadigan bo'lsak yigirma besh taqsim yigirma besh yana birga teng ko'rib turganingizdek uzunligining kvadrati birga teng demak bundan uzunligi ham birga teng endi bizda yagona ish tekshirish qoldi ya'ni bu vektorlar bir biriga ortogonalmi yoki yo'qmi v bir vektorni v ikkiga ortogonalligini tekshirish uchun ularning skalyar ko'paytmasi nolga teng bo'lishini tekshirishim kerak demak v bir vektorni v ikki vektorga skalyar ko'paytmasi nimaga teng mos koordinatalarni ko'paytiradigan bo'lsak uch taqsim beshni minus to'rt taqsim beshga ko'paytiraman demak minus o'n ikki taqsim yigirma besh hosil bo'ladi unga qo'shadigan bo'lsam to'rt taqsim beshga ko'paytiran uch taqsim besh o'n ikki taqsim yigirma besh bu ko'rib turganingizdek har xil ishorali va nol bo'lib ketadi demak haqiqatdan ham bu to'plam bu oila bizda artonormal bo'lar ekan endi artonorm bizga nima uchun kerak agar biz mana shu oilani ya'ni v bir va v ikki vektorlar bazis bo'la oladigan birorta qism fazo olsam ya'ni b bizda biror -br bir biron v uchun qism fazo qism fazo uchun bazis bo'lsin deb faraz qilamiz bazis bo'lsin oddiygina bazis emas balki artonormal bazis bo'lsin umuman olganda ixtiyoriy v qism fazo uchun emas balki o'zimiz bilgan r ikki uchun ham bazis bo'la oladi buni qayerdan bildim chunki bular chiziqli erkli sababi artonormal ekanligidan biz chiziqli erkliligini keltirib chiqardik er ikkining o'lchami ikki bo'lganligi uchun ham ikkita chiziqli erkli bo'lgan vektor har doim r ikki fazo uchun bazis bo'la oladi shuning uchun ham keling mana bu v ni r ikkiga almashtirib qo'yamiz demak bizda mana bu r er 2 fazo uchun bazis bo'lsin deb faraz qildik endi keling r er 2 ga tegishli bo'lgan biror bir vektor olib ko'raman x vektor sifatida biror bir koordinatali vektorni olaylik keling misol uchun minus to'qqizu vektorni olib ko'raman bu albatta dastlabki berilgan bazisdagi koordinatalari. endi biz mana bu bazisdagi ya'ni v 1 va v 2 vektorlardan tashkil -şey topgan bazisdagi koordinatalarni topib ko'ramiz aynan mana shu x vektorning uning uchun bizga nima kerak bo'ladi -da. dastlab o'tish matritsasi kerak bo'ladi o'tish matritsasining ko'rinishi esa s matritsamiz barobar mana bu koordinatalarni yozishimiz mumkin birinchisi uch taqsim besh bo'ladi ikkinchisi to'rt taqsim besh mana bu yerda esa minus to'rt taqsim besh mana bu yerda esa uch taqsim besh turadi mana bu o'tish matritsasi va bu o'tish matritsasini ko'paytirishim kerak bo'ladi x mana buni topadigan bo'lsam aynan b bazisdagi koordinatalarni mana bunga ko'paytirishim kerak x ning b bazidagi kordinata bundan kelib chiqadi mana bu x vektorning o'zi ya'ni x vektorning o'zi ko'rinishi mana bu minus to'qqizu ikkiga teng buni yozadigan bo'lsam mana bu yerda minus to'qqizu ikki turadi bu tengnamani ishlashimiz kerak bu tengnamani ishlash uchun esa dastlab biz mana bu matritsaning teskarisini topishimiz kerak va teskarisini mana bu yoqqa ko'paytirib boradigan bo'lsak teskarisini mana bu minus to'qqizu ikki vektorga ko'paytirsam aynan b ba ko'rinish kelib chiqadi lekin bu bir muncha qiyin ish shuning uchun ham keling topgan formulamizdan foydalanamiz demak bizda x b ni topadigan bo'lsak oldin salgina tushirib olaman keling yaxshiroq ko'rinishi uchun demak bizda x vektorning b basdagi ko'rinishi x vektorning b basdagi ko'rinishi teng bo'ladi ikkita kordinataga ega bo'ladi albatta birinchi koordinatasi mana bu yuqorida topgan formulamizga ko'ra mana bu yerdagi formulamizga ko'ra aynan x vektorning v bir vektorga skalyar ko'paytmasi ikkinchi komponentasi esa aynan x vektorning v 2 vektorga ko'paytmasi skalyar ko'paytmasi demak bizda x vektorning ham koordinatalari bor v 1 va v 2 vektorning ham koordinatalari bor demak buni osongina topishimiz mumkin demak nimaga teng bo'ladi x vektorimiz minus to'qqizu ikki keling shuni boshqachasiga yozaman ya'ni minus to'qqizu ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak minus to'qqizu ikkini mana bu birinchi vektorga ko'paytiradigan bo'lsam skalyar ko'paytiradigan bo'lsam minus to'qqiz ko'paytirilgan uch taqsim besh demak minus yigirma yetti taqsim besh hosil bo'ladi unga qo'shishim kerak ikkinchi komponentasi ya'ni mana buni mana bunga ko'paytirishim kerak bu sakkiz taqsim beshga teng bo'lar ekan ikkinchi komponentasini topish uchun esa x vektorni aynan v ikki vektorga skalyar ko'paytirishim kerak bu nima hosil bo'ladi minus to'qqizni mana bu minus to'rt taqsim beshga ko'paytirib olishim kerak demak o'ttiz olti taqsim beshga teng minuslari plyus bo'lib ketadi ko'rib turganingizdek ikkinchisini ko'paytiradigan bo'lsak mana bu ikkini uch taqsim beshga ko'paytirishim kerak demak hosil bo'ladi qo'shilgan olti taqsim besh buni hisoblaydigan bo'lsak ko'rib turganingizdek minus ga 8 ni qo'shadigan bo'lsam minus o'n taqsim besh hosil bo'lar ekan ko'rib turganingizda ikkinchisi esa 36 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsam 42 ikki taqsim besh hosil bo'lyapti demak biz aynan x vektorining b basdagi koordinatalarni ya'ni b b ko'rinishini topib oldik demak ko'rib turganingizdek mana bu ishni qilish bir muncha oson ya'ni skalyar ko'paytmani topish mana bu matritsani teskarisini topib mana bu vektorga ko'paytirib yotishdan ko'ra osonroq demak biz darsimizning boshida artonormal bayslar bizga nima uchun kerak degan savolni qo'ygan edik atonormal baysni o'rgandik va yaxshi kordinatalar sistemasini hosil qiladi dedik bu yerda yaxshi so'ziga shunday ug'u berilganki ya'ni koordinatalarni oson usulda topish mumkin mana bu c matritsa teskarilarini topib yotish shart emas ya'ni skalyar ko'paytmani bilgan holda biz ixtiyoriy vektorning koordinatalarini yaxshi oson usulda topishimiz mumkin degani